Quroldoshlar, mana ha, yigitlar keldi, mehmonlar. Dengizni bo'yida mana o'tiribdi ular. Qozog'istondan mana Yana keyingisi. Bozorboy. Hammaga salom. Bayramlar bilan. Avazbek Andijondan mana. Ibodulla mashg'ul. Ibodulla, eshikni o'ziga borsangiz yaxshi bo'ladi keyin bu yerdan. Tugatib eshikni o'ziga bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana biz Tojikistondan mana. Assalomu alaykum, hurmatli quroldoshlar. Mana biz bayramga keldik. Sizlar ham kelingizlar. Mana. Turibmiz. Kelingizlar. Mana bu Qozog'istondan. Muzaffar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bular qayerdansizlar? Samarqand, Samarqand. Samarqand, Samarqanddan kelgan. Bo'ldi. Intervyu olganingizni Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mhm. Mana bu yo'ldosh akamiz kelibdi, Surxondaryo oblastini yetakchisi. Mana. Rahmat, bayram bilan hammalarni tabriklaymiz. Ha. Ertangi 9-iyun bayram. Nasib bo'lsa. Shunday bayramdan bir yuzlarni ko'rib yuraylik hammamiz birgalikda. Ha, mana Hamzajon, Bo'stonliq. Bo'stonliq tumani. Ya, mana Hammani tabriklaymiz. Salomat bo'ling. Mana joylar qilinyapti. Xudo xohlasa zo'r. Hamma xursand. So'xdan bular mana. O'zim bizdan Toshkent. Layfni, layf. Layslik, laysliklar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Ma'mur aka, charchamayapsizmi? Yo'q, Xudoga shukr. Ha, rahmat tashkillashtirganingiz. Keling, keling. Hoji bobo, yaxshimisiz? Salomatmi? Yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Qandaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi, salomat keldingizmi? Allohga shukr. Yaxshimisiz, salomatmi? Sizlar yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Yaxshi keldilar. Xudoga shukr, Xudoga shukr. Yaxshimisiz? Ha, bu ham kelgan. Voy. Hamma o'tirgandan keyin holatdami, ey? Ya bu hozir Bo'lsin. Yigitlar dam olib o'tiribdi. Mana. Ma'murjon, bizlarda ham boqing, mana shillapani ham. Ha. O'zi bu yerda bitta shillapa men kelyapman-da. Ya, mayli, mayli. Rash o'tiribdi. Ha, rahmat, Alloh rahmat. Xudo bo'lsin. Rustam aka mana. So'xlik birodarlarimiz. Rahmat. Bayramlaring bilan hammalar. Rahmat, rahmat. Bayramingiz. Assalomu alaykum, Ma'mur aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Charchamadingizmi bilan? Yaxshimisizlar? Bu Bahrombek, Aha, Urgutdan. Samarqand. Urgut, Samarqand. Молодец. Bunda xizmat qilganman. Ha, zo'r. Topyapsiz-ku? Topdim. Mana assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hozir. Mana. Surxondaryo. Mana Surxondaryoliklar mana. Surxondaryo, Sherobod. Sherobod. O'z GSVga gruppasi olib, mana bunaqa salom. Mana bunaqa hoji aka. Mana. Ochilboy, mana. Men tanimay Akani yozib beraman. Men tanimay assalomu alaykum deb o'tib ketdi hozir. Böyle dışta chiqqan man tanib Sardor ustoz. Siz ketib qoldingiz. Qayerga borsang yo'lda. Mana 1 kilometr. Mana yigitlar joy tayyorlayapti. Kechki ovqatga. Mana bu yerda ham joylar bor. Salomat bo'linglar, salomat bo'linglar. Bayram bilan, bayramlar muborak bo'lsin.